qor yog'ishini kuzatdinglar qanaqa go'zal. Yomg'ir yog'ishini bir eshitdinglar qanaqa go'zal. Gulni o'sib chiqib kelayotganini ko'ring qanaqa go'zal. Kichkinagina jiji bolangizni shu bir 3 oy, 4 oylik bo'lgan, 5 oylik bo'lgan bolangizni qarang qanaqa go'zal. Quruq qaqshab yotgan yerga yomg'ir yoqqandan keyin ko'kat chiqqanini ko'ring qanaqa go'zal. Chunki bu go'zal bo'lgan, al-jamil bo'lgan Alloh azza va jallaning fe'lidan edi. Qo'limizda yetgan olmamizni qaraylik. Biz qaralab o'tirmaymiz, ha? Qoch, qoch, qoch. Nima yeding? Qanaqa yeding? Olmani oling qo'lingizga. Shakliga qarab bir mazza qiling. Ko'zingiz quvonsin. Hidlang, burningiz mazza qilsin. Demak, olmani rangidan, hididan, shaklidan, ta'midan huzurlanayotgan paytimizda birodarlar, buni kim yaratdi shuni bir o'ylab qo'yaylik. Ko'klamiz orada qaraylik. Ko'm-ko'k maysa. Siz hech narsa qilmaysiz. Yomg'ir yog'adi, chiqadi. Qadriga yetmaymiz birodarlar. Samoda ko'kligiga, daryoda oqishiga, dengizda mavjlanishiga, kun bilan tun almashiga qaraylik birodarlar. Bularni kim yaratdi? Al-Jamil bo'lgan Robbimiz Subhanahu va Taolo.